Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. To'yimiz bo'lmasa, janozamiz birga bo'ladi. Usta Nizomiddin hikoyasi. Real voqeaga asoslangan. 2-qism. Xullas Sardor Shahloni dedi. Ota-onasi boshqalarini deyishdi. Oradan 1 yil o'tib ketdi. Oqibatda Sardorni majburan qo'shni tumandan Abdurahmon aka bilan mavqesi mos oila qiziga unashtirishdi. Sardor qiz bilan bir bora uchrashib, sizga meni ko'nglim yo'q. Sizga uylanmayman. Agar majburan uylantirishsa ham siz bilan yashamayman. Meni sevganim bor. Shahloni hech kimga almashmayman degan ekan. Bu gaplar qiz bola uchun haqoratdek bir gap. Shunday ekan, o'sha qiz ham ota-onasiga vaziyatni tushuntirgan bo'lishi aniq. Ammo boylik va pul ko'zini ko'r qilgan ota-onalar bunga e'tibor ham berishmagan. Agar biroz o'ylab ko'rib, ozgina mushohada qilsa bu fojia yuz bermasdi. Abdurahmon aka axtidan qaytmadi. To'y o'tgach Sardorni kelinchakka bog'lanib qoladi deb o'yladi. Tobora to'y kuni yaqinlashib kelaverdi. To'y 2019 yil 24-25 oktyabrga belgilangan ekan. Chorasiz qolgan Sardor 23 oktyabr kuni do'stlarini uyiga taklif etadi. To'yga tayyorgarlik qizg'in. O'sha kuni kelin tomonga to'y jo'natilgan. Ma'lumki, hozir kiyov jo'ralar ZAGSga aylanish uchun bittadan mashina gaplashishadi. Kiyovga sovg'a uchun yoki yordam sifatida qanchadandir pul yig'ishadi. Sardor do'stlarga ZAGSga boradigan mashinalar tayyorligini, pul ham yig'ish shart emasligini, hamma narsa yetarliligini aytadi. Faqat do'stlarga hammang ertalab 8gacha yetib kel. Yana bir narsa, men to'yimda bir yangilik qilmoqchiman. Hammang boshda doppa bilan kelasan. Meni to'yimda hammamiz doppada yuramiz deydi. Tungi 11gacha yeb ichib o'tirishgan kuyov jo'ralar tarqalishadi. Sardor ham dadasiga eng yaqin do'sti Dilmurodnikiga borib yotishini, tong sahar Dilmurod bilan salonga borib kelishlari kerakligini aytadi. Saharlab borib, Dilmurodlarnikini chaqirib, hammani uyqusini buzishini o'ziga noqulayligini aytib, do'stlari bilan birga dadasi sovg'a qilgan qop-qora Malibu'sda birga chiqadi. Sardorlar qishloqni bir chetida turishsa, Dilmurodlarni uyi qishloq o'rtasida edi. Dilmurodlarni uylari oldiga kelishgach, Sardor Dilmurodga dedi: "Oshna, sen uyingga kirib, damingni olaver. Men oxirgi bor Shahlo bilan ko'rishib kelayin." Sardor: "Nima qilasan endi? Shahloni ham yuragini yezib, taqdir emas ekan. Birga bo'la olmadilaring. Qo'y, bechora qizni qiynama." "Eh, Dilmurod oshna, bilmaysan-da sevgi nimaligini," deya Sardor Dilmurodni quchoqlab oldi. "Esingda-ya, birinchi sinfga borganimizda yo'q, men Shahloni sevganman. Seni olaman derdim. U ham hech narsa demasdi, faqat bor-ya deb qo'yardi." Sardorni ovozi titrab chiqayotganidan Dilmurod sezdi. Sardor yig'layapti. "Bo'ldi oshna. Taqdir qo'shmasa bekor ekan. Yigitga o'xsha. O'zingni qo'lga ol," dedi. Bir muddat jim turgan Sardor biroz o'ziga keldi-da Dilmurodni qattiq quchoqladi. So'ng do'stini bo'shatib, "Yigitga o'xshayman oshna. Mana ko'rasan. O'zimni qo'lga olaman," deya tezgina mashinasiga o'tirib, Shahlolarni uyi tomon jo'nab ketdi. Shahlo ham o'z yog'iga o'zi qovrilib yurganini onasi sezdi. Nima qilsin? Bolasining ahvolini ko'rib yurak bag'ri qon bo'lyapti, ammo chorasizdi. Teskari zamon bo'lsa-da, Abdurahmon boyni oldiga o'zi borsa, afsuski, unday emas. O'zbekchilikda or-nomus degan gap bor. Otasi ham Rossiyada. Ona bechora nima qilishga hayron. Kechki ovqatni qilishgach, idish tovoqlarni yuvgach Shahlo uxlamoqchiligini aytib xonasiga kirib ketdi. Biror soat o'tib, ona qizini xonasiga mo'raladi, ammo Shahloni uxlagan uyg'oqligini bilolmadi. Qulog'iga naushnik taqib olib,
musiqani baland qilib qo'ygan. Muzika ovozi elas-elas xonaga ham eshitilyapti. Ona ham o'z xonasiga kichkina bolalari yoniga kirib cho'zildi. Bir muddat televizorga tikildi. Qulog'iga hech nima kirmadi. So'ng televizorni ham o'chirib, o'yga tolib, ko'zi ilinganini bilmay qoldi. Tun yarim bo'lganda Sardor Shahloga qo'ng'iroq qildi. Shahlo uxlamagandi. Sardor bilan o'tgan baxtli onlari xotirasi bilan bedor edi. Mana, u uylanyapti. To'g'ri. Unda ham ayib yo'q. Jon-jahdi bilan kurashdi, ammo ota-onasini ko'ndira olmadi. Ertaga uylanayotgan sobiq yigiti qo'ng'iroq qilganda bir muddat o'ylanib qoldi. Go'shakni ko'tarishni yoki ko'tarmaslikni bilmay qoldi. U bilan nimani gaplashadi? Bir-bir sog'inch ustun keldi. Ko'tardi. Alo? Ha, hayotim. Uxlayapsanmi? Nega ko'tarishing qiyin bo'ldi? Yo'q, uxlamadim. Lekin ko'tarsammi yo'qmi deb o'ylanib qoldim. Nega axir? Nega bo'lardi? Siz ertaga uylanyapsiz. Endi siz boshqani hayotsiz. Bizni gaplashadigan gapimiz qolmadi. Jinni, men sendan boshqaga uylanamanmi? Uylanyapsiz-ku axir. Ertaga to'yingiz-ku. Hech qachon. Sen bilan bo'lmagan to'yim boshqa bilan ham bo'lmaydi. Shahlo, rostini ayt. Meni sevasanmi? Qo'ying endi bu gaplardan foyda yo'q. Bechora ikki ishq asirlari go'shakni narigi tarafidan turib yig'lab yuborishdi. Yo'q, sen rostini ayt, sevasanmi? Sardor, yig'layapsizmi? Unday qilmang. Men sizni ko'z yoshingizga chiday olmayman. O'lib qolaman. Ha, men sizni oxirgi nafasimgacha sevib o'laman. Balki ota-onam meni ham majburan turmushga berishar. Jismim boshqaga nasib etar, ammo ko'nglim siz bilan qoladi. Bas, jisming ham boshqaga nasib etmaydi. Meni jismimga ham o'zga qo'l tegmaydi. Biz o'lamiz. Sevgimiz bilan o'lamiz. Bu nima deganingiz, Sardorim? Bu deganimki, agar meni desang, biz birga o'zimizni o'limga mahkum etamiz. Toki bizni o'limimiz meni ota-onamdek nasab parastlarga dars bo'lsin. Sevgimiz abadiy, o'zimiz bilan qolsin. O'limimiz ssenariysini tuzib qo'yganman. Bas, biz ikkimizni to'yimiz bo'lmas ekan, ertaga meni to'yim emas, ikkimizni janozamiz bo'ladi. Sardorim, o'zingizni qo'lga oling. Achchiq qilib ko'rpaga o't qo'ymaylik. Axir ota-onalarimizchi? Biz ursak ado bo'lishadi-ku. Siz yakka yolg'iz farzand bo'lsangiz, meni ota-onamni aybi nima? Qaysi gunohlari uchun qon yig'latib ketishim kerak? To'g'ri aytasan. Seni va ota-onangni aybi yo'q. Seni to'g'ri tushundim. Mendan rozi bo'l, malagim. Yo'q, unday qilmang, Sardorim. Axir meni tiriklay ko'masiz-ku. Siz o'lsangiz, men yashashimdan maqsad nima? Bilmadim. Miyam ishlamayapti, men baribir o'laman. To'xtang, unday qilmang. Hozir qayerdasiz? Ko'chalaring boshida. Meni kutib turing. 20 daqiqada darvozamiz oldiga chiqaman. Kutasizmi? Ha, malagim. Kutaman. Shahlo yana biror bir 3 daqiqa o'ylanib qoldi. Bir qarorga keldi shekilli. Sumkasidan daftar ruchka olib onasiga xat yozdi. Onajon, meni onajonim, meni nega dunyoga keltirgandingiz? O'zingizga azob debmi? Onajonim, tug'ilganimdan beri sizga azob berdim. 3 yoshimgacha boshim kasaldan chiqmay, sizni va otajonimni umrlaringiz kasalxona o'tgan ekan. Sal esimni bilib, ko'zga tashlana boshlaganimda orqamdan qancha mishmish Sardor bilan yurarkan degan la'nat olib keldim. Davralarda qizingiz tufayli tilingiz qisiq bo'ldi. Ammo bilingki, onajon, Sardor bilan bir-birimizga ko'ngil qo'ygan bo'lsak-da, biror marta ham ortiqcha nojo'ya harakat qilmaganmiz. Onajon, nomusli edim. Shundayligimcha qoldim. Endi esa sizlarni qon yig'latib, sevgimni deb o'limga ketyapman. Onajon, meni deb yig'lamang.
ko'z yoshlaringizga arzimayman. Ukalarim va singiljonimga qattiq qo'l bo'ling. Mendek bebosh bo'lishmasin. Mendan rozi bo'ling, onajon. Onajon, dadajonim ham meni kechirsinlar. Birgina iltimosim sizdan. Dadajonimni roziligini oling men uchun. Noqobil qizingiz Shahlo. Shahlo xatni yozib bo'lgach, deraza tog'chasiga qo'ydi-da, qog'oz ustiga telefonini qoldirdi. So'ng sekin avaylabgina chiqib, onasi va ukalari yotgan uyga oxirgi bor muralamoqchi bo'ldi-yu, jur'ati yetmadi. Onasi uyg'onib ketishidan cho'chib, oyoq uchida borib derazadan mo'raladi. Ayvondagi chiroqdan tushayotgan xira nur yorug'ida elas-elas ukasi bilan onasini yuzini ilg'adi-yu, onasini quchog'ida yotgan singilchasini yuzini ko'ra olmadi. Xayolan jigarlariga alvido aytgan qiz oyoq uchida darvoza tomon yurdi. Rostdan ham ko'cha boshida Sardorning mashinasi turardi. Qiz ming hadikda birov ko'rib qolmasin deb tez-tez mashina tomon yurib ketdi. Mashinaga yetgach tezgina eshikni ochib, orqa o'rindiqqa o'tirdi. Keldingmi malagim? Keldim. Ketdikmi unda? Qayoqqa? Rosti gap, o'limga. Lekin ungacha bir joyga borib kelamiz. Borganda ko'rasan. Planlarim bor deya Sardor mashinasini o't oldirib yurib ketdi. 15 daqiqada ular shaharchadagi bir kelin kiyovlarni kiyintiradigan salonga kelishdi. Sardor avvaldan gaplashib qo'ygan ekan. Shahlo kelin ko'ylak tanladi. Qizlar kelin ko'ylakni kiygizib, bir soatga qolmay Shahloni farishtaga aylantirib qo'yishdi. Boshqa xonada Sardorga ham oppoq kostyum shim kiygizishib, aro berishgan ekan. Sardor ham shahzodalardek kiyov bo'ldi. Kutish zaliga chiqishgach, Sardor shu yerdagi salonchi qizlardan biriga iltimos qildi. O'zlarini suratga olib qo'yishni. Avval zalda, so'ng ko'chaga chiqib, Sardorning mashinasi oldida rosa suratga tushdi. Sardor Shahlodan iltimos qilib, uni ko'tarib olgach, Shahlo ham ilotsiz Sardorning qo'ynidan qo'l o'tkazib oldi. Bu holatda ham bir necha syomka olingach, qizga rahmat aytib, Sardor telefonini oldi-da, mashinaga o'tirdi. Shahloga ham oldingi o'rindiqqa o'tirishni buyurdi. Yana qishloqqa qaytishdi. Qishloqqa kirib, chap tomonga yurilsa, biror chaqirimdan so'ng dala, keyin tepaliklar boshlanardi. Sardor mashinani o'sha yoqqa haydadi. Tepalikka chiqilgach, o'ng tomonda jarlik bo'lib, jarlik ko'chkidan sodir bo'lib ko'chib tushgan tuproqni keyinchalik odamlar tashib ketib, jar osti katta maydon edi. Sardor mashinani jarlikdan ancha balandgacha haydab chiqdi, so'ng jarlik tomon burib qo'yib to'xtatdi. Bu vaqtda endi tong bo'zara boshlagandi. Sardor telefonini olib, endi to'y suratlarimizni do'stlarga tarqatamiz deb Telegram orqali salonda kelin kiyov bo'lib tushgan rasmlarni barchasini hamma do'stlariga, sinfdosh qizlarga, hatto otasiga ham yubordi. Mashinani o't oldirib, 2 yosh bir-biridan rozilik so'rab, Sardor mashinani bor tezlikda jarlik tomon haydadi va jarga yaqin qolganda rolni qo'yib yuborib, mahkam Shahloni quchoqlab oldi. O'z navbatida Shahlo ham tong xira-shirasida qo'ylarni dalaga haydab chiqqan bo'ri aka tepaga o'rmalab chiqqan mashinani ham so'ng jarlikka qulaganini ham ko'rdi. Falokat bo'lganini sezib, yonidagi kichkina qo'l telefondan qishloq oqsoqoli bo'lgan tirkash ukasiga qo'ng'iroq qilib, jarlikda tushunarsiz avariya bo'lganini xabar berdi. Telegramdan Sardor yuborgan suratni kim ko'rdiki, avvalga hech nimani tushunmadi. Shahloni onasi asabiy jiringlayotgan Shahloni telefoni ovozidan uyg'onib ketib, ayvonga chiqdi. Telefon hamon jiringlardi. Xonaga kirsa, Shahlo o'rnida yo'q. Telefon derazada turibdi, jiringlayapti. Derazaga yaqinlashib, kattakon telefon ekranidagi dadajonim degan yozuvni ko'rib, telefonni ko'tardi. Shu asnoda deraza tokchasidagi qog'ozga ko'z tashladi. Alo, assalomu alaykum dadasi. Tinchlikmi? Sahrlab qo'ng'iroq qilibsiz. Va alaykum assalom.
tinchlik, yaxshimisizlar? Shu kecha uxlay olmadim, yomon bosinqiradim. Tanijonlaring sog'mi? Bolalarim yaxshimi? Ha, biz yaxshi dedi-yu, ko'zi shahloni mendan rozi bo'ling onajon degan jumlasiga tushib, shilq etib yiqildi. Polni gursullab ketganidan sapchib turgan shahloni 8-chi sinfda o'qiydigan Nilufar singlisi ayvonga chiqib, hech kimni ko'rmagach opasini xonasi eshigi ochiqligini ko'rib, o'sha tomonga yugurdi. Onasini yiqilib yotganini ko'rib dodlab onasiga chopdi. Behushligini bilgach, darrov ayvondagi chelakdan suv olib kelib, onasini yuziga sepdi. Hushiga kelgan ona birinchi aytgan gapi qog'oz qani, xat qani bo'ldi. Karaxt bo'lib turgan Nilufar nima gapligini tushungancha ona qog'ozni topib, ko'z yugurtirishga ulgurdi. Bir tomonda otilib ketgan telefondan haliyam alo, alo degan so'z eshitilib turardi. Xatga ko'z yugurtirarkan ona qog'ozni otib yuborib, oyoq yalang, bosh yalang bolam deya ko'chaga otildi. Nima bo'layotganini tushunmayotgan Nilufar qog'ozni olib endi o'qiy boshlagandi. Yana telefon jiringladi. Telefonni olgan Nilufar dadasi ekanligini bilib, go'shakni ko'tardi. Qog'ozni o'qib, Nilufar ham hamma gapni tushungandi. Dadasiga salom berib, yig'lab-yig'lab opasini vidonomasini o'qib berib, o'zi ham onasini ortidan chopadi. Ko'chada bitta-ikkita odamlar bo'rak yana qo'ng'irog'idan so'ng avariya bo'lgan tomonga shoshayotgandi. Voqea joyida esa katta tezlikda 20 metrlik balandlikdan uchgan mashina, titilib ketgan oynadan otilib ketgan sevishganlar, qanchalik katta silkinishda otilib ketgan bo'lmasin, bir-birlarini qo'llarini ushlab olgancha oppoq liboslari qip qizil qonga belangan holda yuzlarida nim tabassum bilan jon taslim qilishgandi. O'sha kuni shu qishloqda qiyomat ko'pdi. Bolam degan qanchayu, jigarim degan qancha bo'ldi. Hushdan ketgan qanchayu, o'zini bilmay qolganlar qancha bo'ldi. 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan qishloq ahli uvvos solib ko'z yosh to'kdi. Do'ppi kiyib kelgan sardorni oshnalari qanchalar ko'kragiga mushlab dod solishdi. Kechki yaqin Shahloni dadasi Moskvadan yetib kelib, bebosh qizini diydorini bir ko'rgach, 2 yoshni bir vaqtda yonma-yon dafn etdilar. Hikoya tamom. Azizlar, yoshlarni taqdiriga befarq bo'lmaylik. Muallif Usta Nizomiddin. Manzur kelgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.